Hammanglarga assalomu alaykum. Salom, tog'alar. Xudo xohlasa, bugungi videomizga ham xush kelibsizlar. Bugun videomiz hech qanaqa 49 ming UC chiqardim, 50 ming UC chiqardim emas. Ozgincha open case qilaman. Gamble coinga. Va bitta zo'r taktika o'ylab qo'yganman. Videoni oxirida ko'rasizlar. 30 mana 15 qoqdi. Ko'rdinglar, 16 balans. Уже mana qoqyapti to'g'ri. Qoqadi o'zi. Qoqqan. Xo'p, biza bu yoqdan endi nima qilamiz? Case ochaymi yoki, xullas, videoni oxirigacha ko'ringlar. Oxirida nima qilaman, hozir bitta zo'r taktika o'ylab qo'yganman. Чётки, чётки. Yetmar ekan. Yetmar ekanda, onasini ham yetmaydi ekan. Xo'p, 16 ta bor, 16 tanga endi, tog'alar, чётки, чётки taktika qilamiz. Qaranglar, birinchi man sizlarga o'rgatadiganim bitta qilamiz. Shu, qaranglar, bitta bu joy, shu bu yoq, qaranglar. Ko'rdinglar, o'xshamadi. Bitta yedirib, bitta yedirib oladi. Mana shu bu yoq, bu yoq. Ha, похуй qilib tashlash kerakda hozir. Lekin zo'r, 222 yo'q. Bizga biz yedirish kerakda bizani. 3 bo'pti, oramiz, mayli. Xo'p, biz endi nima qilamiz? 15 talikka o'tamiz. Bitta bosamiz. Topolmadik. Yana bitta bosamiz. Topolmadik. Endi sal kattaroq qilib bosishga 5 qilamiz dedi. Topamiz, qaranglar. Любой, mana любой o'zinglar xohlagan yerda bosasizlar, 11 olasizlar. Чётки mi? Shunaqa, tog'alar, bu taktikani menga hech qaysi youtuber o'rgatmagan. Просто menman. Hop, birinchi bitta bosamiz. Bu yoqdan bitta yedirib oladi. U yedirmadi, yaxshi. Olamiz, olish kerak, olmay, ha, olamiz. Xo'p, 23 yaxshi. Endi, jigarlar, yana bitta yediradi. Yediramiz, yediramiz. Yana bitta yediradi. Endi 5 qilamiz, tog'alar. 5 va ketdi. Ko'rdinglarmi? Mana, mana, mana. 29 balansi, kattaroq balans bilan kirib, keyingi safar zo'r video chiqaraman. Yediradi. Hop, endi yana bitta yediradi. Endi, jigarlar, 5. Xudo xohlasa, man aytgan taktika mana, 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 jigarlar, nechta marta isbot kerak mana. Любой safar o'xshatib beraman. Ketdi yana bitta, bitta. 5 minus yo'q, necha minus? 2 minus yeysizlar, lekin 11 foyda qilasizlar. Zo'r-a? Xo'p, yana bitta yediramiz. Endi bir yediradi. Lekin bu taktikamiz, jigarlar, xudo xohlasa 100% o'xshaydi deb men sizlarga hamma balansinglar qilinglar demayman. Xudo xohlasa, ko'rib turgan bo'lsanglar, hammasi ishlab, чётки, чётки foyda kelib beradi. Ketdi, onasini ham 11, 10 bo'lsa 10, 20 bo'lsa 20. Ketdi. Bismillah. Voy. Oxirgisi, tog'alar, ketdi. Bismillah. Mana 23. Mana, do'stlar, 27 ga case ochib yuboraymikin, a, tog'alar, nima deysizlar? Ketdi bitta 19. Let's go. Standoffdan yaxshi narsa bermaydi-da. Aytdim, albatta, Deagle Master nechi bu? Yaxshi menimcha bu. 27. Mana, tog'alar. Open day, open case dadasi. Tilimni ham sefichi ketdi. Xo'p, endi biz o'zimizni o'yinchamizga kiramiz. Har doimgidek bitta qilamiz. Yo'q, bitta, ha, o'sha 15 talikdan ketdi. Taslim bo'lmang deb qoqadi. Yana bitta qoqadi. Qoq, qoq, qoq endi. Nima, internet yaxshi ishlamayapti, блядь. Internet. O, 237, хорош. Olamiz, зато 37, 37 ting foyda. Shunaqa qilib 10 ta qilsak 3 yeganlar. 100 marta qilsa 370 bu coin. Даже 180 UC deganda. Ketdi, voy, mana qoqdi. O'yinni boshlaymiz. Ketdi desam, ketdi qildi, mayli, yedirdi. Endi, tog'alar, 5. Let's go. 30 ya 3 3 3. Qani, ber. Iltimos. Shu ya. Voy, eski joyimga qilmabman a. 3 talik ketdi bitta. Qaranglar, yonboshlarni qilamiz a. Voy. Лопатка. Shu pox tashlash kerak hozir. Omadi ketkazib olaylik. Yaxshi. Зачёт bo'larmikin a? Хорош, 13, jigarlar, mana. Biza endi nechi balans yedirdik, yedirdi, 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 yedirdi. Mana shu taktika ham вообще zo'r, jigarlar, mana skrinshot qilib olinglar, xohlasanglar. Mana shunaqa qilib qilsanglar, ko'p o'xshaydi, manda o'xshaydi. Mana bu prevyuga tayyorlaymiz bu bunaqani rasmchani. Rasmcha olinglar, чётко qilib, hop, bo'ldi. Voy. Mayli, зато video qilib oldim. Ketdi. Mana shu taktikani ham qilib olinglar, qaranglar, o'xshaydi. Ana aytdim-ku, tog'alar, kimga kerak bu opododa taktika? Buni ham skrinshot qilamiz, preview yashash kerak videoga. Xo'p. Olamiz, olamiz. Xo'p, endi biz 30, yana bitta, bitta 15 talik, 24 talik. Let's go. Bitta topib qo'yamiz, ham inshaalloh. Yo'q, topolmadim. Lekin mana shundan yutadigan paytlarim ham kelib qolgandi mani. Yediradi. Yana bitta yedirib ko'rsinmikin? O'yinni boshlaymiz. Yedirmaydi endi. Voy, bu bermaydi ekan, tog'alar, bu omadinglarni silamanglar. Только qoqar ekan. O, mana, tog'alar. 29. Mana shunaqa bo'ladi open case. Ketdi. Mana yana bitta, tog'alar. Xudo xohlasa, men aytgan taktikani qo'llasanglar, ishlaydi. Ketdi yana bitta. Voy, qoqdi. Mayli. Ketdi bitta. Qoqdi. Endi bir 5 qilamiz. 5, 5. 11. Mana, tog'alar, sizlarga taktikani opodadasi, xudo xohlasa, amalda sinab ko'rishni maslahat beraman. Tog'alar, amalda sinab ko'ringlar. Mana ketdi yana. Xo'p, endi bom, хорош, mana. 37. Voy, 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 6, jigarlar, 6. 30, 40. Judayam master class. Hop. 2 olamiz. Ko'tni qisgan boy bo'lur. Olamiz. Ketdi, ham yediradi. O, молодцы, yana bitta o'xshayapti. Shu 42, 42, 42. Man Skuf degan case yoqtiraman, bilsalaring agar PUBG Mobile'ga o'tib, Skuf degan case agar bitta beradi, lekin чётко beradi-da. Lekin ba'zida qoqish ehtimoli bor. Yo'q emas, bor. Skuf man o'tgan safar ko'p videoimdan kaskachani tushiraman. Omad keladi-da, UMP shular tushiraman, jigarlar. 320 bo'ladi. Xo'p. Xo'p, endi bitta beradi yoki bermaydi, omad sinaymiz. Let's go. Balki qoqar, qoqsa ham man, voy, mana, yo'q, qoqmadi, tog'alar, juda ham zo'r, 49. 48 ekan, tog'alar. Zo'r. Mehnat qadrlagan holatda obunachilarni bosinglar, kommentariyalar yozinglar. Xudo xohlasa, o'tgan safargi videoyim 50 ta layk yig'madi, 60 yuzini ham ko'tiga tiqdinglar demayman. Aktiv zo'r, Allohga shukur. Уже 100 tacha bo'lib olishimga ham oz qoldi, 100 tacha bo'lib olay, 52 ta, zo'r, tog'alar, ketdi. Voy, qoqdi. Qoqdi. Endi bir nechi qilamiz? Bir 5. Qoqdi. Qoqarmikin yana? O'yinni boshlaymiz. Qoqmadi. 11, mana, tog'alar. 51, yana tikkalanib oldi. Xudo xohlasa, yana 3-4 kundan keyin bu pasim ham yangilanadi. Bir 97 taga bir ochib ko'rishga harakat qilaman, agar omadim kelib qolsa. Tog'alar, YouTube'ga qo'yamiz uni ham. Xo'p, qaysi keysni ochganim yaxshi deganlar uchun bir qaysi keys yaxshi ekan a? Hamster ochaylikmikin? Hali bitta mana shu to'rttalikmi qilib ochishga 36 ketdi, 36, let's go. Albatta qoqish xizmati dedim-ku, tog'alar, qoqdi. O'zimiz jani o'yinchamiz yaxshi edi. 41 taga o'zimiz qoqib, qoqib ketdi. Voy, jalla, qoqdi, qoqdi. O'zi ikki marta qoqadi, uchinchisida qoqmaydi. Ketdi, 5. Qoqdi, palla. Palla. Palla, palla. Хорош, ikki. Хорош, mana, tog'alar, ba'zida shunaqa ham 37 ta. Tog'alar, tog'alar, ketdi u, mana yana 237. Jigarlar, videoga layk bosinglar, mana shu videoni ko'ryapsizlar. Ketdi, mana sakkizta. Hop, hop, voy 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 voy, so'ka, hozir baqirib tashlayman. Voy, uchta, voy. 30 ta qilamiz a. Onasini emsin, videoda tugatamiz yoki video davom etadi. Voy, бля, 30 ta yiqqandim, bo'ldi, tog'alar, o'yin tugadi. Hammanglarga rahmat tomosha qilganinglar uchun, layk bosish esdan chiqmasin. Бля, tilim sepchi ketyapti. Xudo xohlasa, keyin.